Assalomu alaykum, ahli O'zbekiston. Bugun 2-aprel. Yigitlarni zo'r, faqat qo'yil tagiga тонировка. Va shu mazza qiladi odam blokcha bilan. Yil keladi blokcha. Oh, oh, oh. E, turinglar, o'nlaringizga. Bu nima? Ko'm-ko'k daraxtlar. Mazza! Mazza! Yana mazza. Только blokcha bilan mazza. Qo'yil tagiga. Avuch bilan тонировка kerak. Avuch bilan. Yigitlarni xerrozi. Davom tilaymiz. Faqat bomba, anakonda bilish kerak. Omad tilaymiz, o'rningdan tur, yigitni xerrozi. Nima deyapti bu? Bu nima deyapti bu qo'l tagi, nima deyapti? Ebe, omad tilaymiz, umringiz uzoq bo'lsin. Faqat gaziga bos. Только заниматься. Только avuch bilan, avuch. Oh, oh, bu havo nima deyapti? Odam musaffo odam bu bir mazza qilyapti. Oh, mazza, тонировка ni avuch qilayotgan vaqt ham keldiki mana. Aprel. Oh, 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 nima deyapti bu shamol, a? Oh, ko'krakka shamol tegdiki, deydi-ku, давай bosamiz gaziga. Только originali.